Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Xush kelibsiz bizning pavilyonimizga, studiyamizga. Fursati yetdi. Zo'r TV'da odatga ko'ra Xushvaqt talk show'sini sizlar bilan birga boshlaymiz. Go'zal muazzam zaminimiz mehmoni, xalq artisti, hurmatli, sevimli san'atkorimiz Jo'rabek Murodov bugun bizda mehmonda. Assalomu alaykum Jo'rabek aka. Omonmisiz? Yaxshi keldingizmi? Marhamat, marhamat. Xush kelibsiz. Marhamat, marhamat. Rahmat. Ustoz, sizni ko'rganimizdan nihoyatda baxtlimiz. Sizni ko'rganimizdan shukuhdamiz, quvonchdamiz. Xush kelibsiz go'zal zaminimizga va studiyamizga. Xalqimizning sevimli san'atkori, o'zbek xalqi o'zini ma'naviy olamini, san'atini beixtiyor bog'lab tasavvur qiladigan san'atkorimiz Jo'rabek Murodov. Assalomu alaykum xalqi buzurgivori O'zbekiston. Assalomu alaykum hamkasboni aziz. Assalomu alaykum Tolibjon aziz. Salomat bo'ling. Hech shodi nest andar in jahon bartar az didori ro'yi do'ston. Tolibjon taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Xush vaqt. Vaqtingiz xush bo'lsin. Xushbaxt. Baxtingiz ham xushbaxt bo'lsin. Ilohim. O'ylaymiz ki bugungi uchrashuvdan boshlab har bir daqiqamiz xushvaqt bo'ladi. Xush onlarda ko'rishyapmiz. Ustoz yana bir bor xush kelibsiz. Qadamingizga hasanot. Azal azaldan qondosh, qarindosh o'zbekim tojik bilan. Doim aytamiz, tu millatu yak dil, yak zabon. Bizni taqdirimizda, ma'naviy olamimizda, san'atimizda Jo'rabek Murodovni o'z o'rni bor. Qo'shiqlaringizni xalqimiz yaxshi biladi, yaxshi ko'radi. Jo'r bo'lib kuylaydi yoshlarimiz, bot-bot murojaat qilib bir chiroyli talqinlarda ijro etyapti. Bu sizga bo'lgan mehr, san'atingizga bo'lgan hurmat. Mana sharqtaronlardek juda chiroyli chiqish bo'ldi. O'zingiz sezdingiz, xalqini kutib oldi. Tolibjon, hammamiz 30 milyon O'zbekistonda bo'lsa 8 milyon ortiq Tojikiston. Shu ikki ta rahbar, muhtaram İmom Ali Rahbon Tojikiston prezidenti, muhtaram O'zbekiston prezidenti Shavkat Miromonovich. Maqsadlari do'stlik, maqsadlari tinchlik, maqsadlari xalq uchun xizmat. Shu sharq taronalari ma'nosi butun dunyo bilan do'st bo'lish kerak. Faqat do'st bo'lishga faqat birinchi nimaga san'at. San'atchi chunki san'atga millati yo'q, chegarasi yo'q. Buni qarang 58 davlat Registonga shu konsert boshlashi shu 500 yil, 600 yil ko'zingizni oldiga keladi. Buni janob, bu katta gap 58 davlat, 58 davlatga borib gapiradi. Samarqandda shundoqqa joy O'zbekiston obod. Bu katta gap. Musiqa bilan, so'z bilan butun dunyoga ta'sir katta. Bizning buyuk g'oyalarimiz shunday, dunyoda tinch bo'lib, do'stlar salomat bo'lsa bas. Chunki mana shu san'at ham zamirida o'sha g'oya. Tinchlik, yaxshilik, go'zallik, do'stlik shuni tarannum etadi-da, shuning uchun buni tili muhim emas, dil bilan qabul qilinadi. Mana shu bugun O'zbekiston deganda yoki O'zbek san'ati deganda, mana shu do'stlik deganda nimalar haqida aytgingiz keladi? Oxirigacha umrimizga shu do'stlik uchun. Do'stlik deb ketamiz. Shu Jo'raxon aka, Mamurjon aka, Komiljon aka, Faxriddin aka, Nemajon aka, Tavakkal aka, bular buyuk san'atkorlar bo'ldi. Mukarrama apa, Halima apa, Gali Ismailova, Mukarrama Turg'unboyeva, ko'p-ko'p endi aytishim kerak, Saodat Qobilova, bular bilan biz ishlagan, boshlagan, duo olgan bizlar. Keyin Bobomurod aka, Ortiq aka, Sherali aka, G'ulomjon aka, bular bilan Olmaxon apa, bular bilan keyin gastrollarga yurib, ko'p san'atkorlar, Kamoliddin Rahimov, joylari jannat bo'lsin. Ko'p san otajon xudo shukr san'atkorlar bilan biz aka uka deb ular Tojikiston kelsa biz qilib olardi bizlar O'zbekiston kelsa ular biz aka uka ba'zi odamlar aytadiki gadoni dushman degani bu yolg'on hech artist artistga gadochilik qilgani yo'q men tarixda eshitmaganki biron artist biron artistni o'rgan bo'lsa bu hech yolg'on gap hech qachon bu gapni
aytmanglar. Çünkü san'at Alloh bergandan keyin bu faqat yaxshilik. Jaloliddin Rumiy aytgan, millati ishq az hamma dinho judost. Oshiqon ro mazhabi millat xudost. San'atni xudo beradi. Yaqinda Komiljon Otaniyozovni 100 yilligiga ham tashrif buyurdingiz. Komiljon Otaniyozov bilan shaxsan ko'rishganmisiz? Albatta, konsertlar chiqqan, dekadalarga chiqqan biz, duo olganmiz. Ustoz deb hurmat qilgan, shu tor cholishni Komiljon aka, Faxriddin akadan biz yoshlar havas qildik. Biz ham havas qilardik. Bu san'atkorlar takrorlamaydi. Mana ikkita respublikada masalan, shoir Jonibek Quvnoqov kupruk edi. O'zbek she'rlarini tojikcha, tojik she'rlarini o'zbekcha gapdi. Ahmadjon Dadabayev ham shundoq mana shogirdim, shu kupruk u ham. Tojikchani aytadi, o'zbekchani aytadi. Men ko'p o'zbekchani undan maslahatlashaman. O'zbekcha kamgina nima bo'lyapti, azob chekdi. Qiynalyapti. Yo'q, juda ham yaxshi gapiryaptilar ustoz. Hech. Hani Tolijon shundoq tojikcha bir gapirsin oxirma. Sağ ol. Salomat. Endi tojik va o'zbek azaldan do'sti joniy budu hast. Bir birovning qon qarindoshlik shiorash budu hast. Men nima buni dedim? Hazrati Jomi bilan Mavlono Hazrati Navoiy birinchi g'ishni qo'ygan. Afarin do'stlikni. Biz haqqimiz yo'q. Haqqimiz yo'qki bu do'stlikda bir xiyonat qilsa. Afarin. Xohishoning xohishonmang, muhtaram mehmon, men bugun yo'lda siz bilan suhbatlashgani kelayotganimda fikr shunday uyg'ondi. Bu do'stlik tamal toshini Hazrat Jomiy, Hazrat Navoiy bobolarimiz qo'ygan. Har ikkisi ham turkiyda, ham forsiy tojikda ijod qilib, chiroyli taxalluslar Foniy, Navoiy va hokazo. Bu do'stlikka siz aytgandek, faqat biz sodiq bo'lishimiz kerak. Tolibjon, bir narsa ayta kechirasiz-da. Jaloliddin Rumi nima degan do'stlik uchun? Ey dost, ey dost, ey dost, ey dost, jabri tu azon kasham kiroyi tu nakus, mardum guyan bihish qogi ya dost. Ey bexabaron, ey bexabaron, bihish ba dost nakus. Bugun so'raydigan savollarimiz juda ham ko'p. Imkon qadar bugun muxlislarimizga e'tibor bersangiz, sizni qo'llab-quvvatlaganlar, san'atkorlar tashrif buyurgan, sozandukalarimiz, mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nargiza xonim Olimova, siz bilan birgalikda ijod qilganlar. Birga konsertga ko'p chiqqan biz, birga ishlagan biz, dekadalarga qatnashgan biz. Men bugun ko'rib ko'p xursand bo'ldim. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Endi o'sha yerda bir chiqishda Nargiza xon raqsga tushganlar safti munojat ijrosi bo'lgan. Munojot, safti munojot, ufari munojot. Ozgina xirga qilsa iloji bormi bizda? Bir tur qatorda. Gul ber xiyor, xush naboshi. Beboda bahor, xush naboshi. Gül bir xiyor, xushda boshim. Beboda bahor, xushda boshim. Tarfi chaman, tavofi bo'stam. Belola uzor, xushda boshim. Belaola uzoq xushda boshim. Menga ko'rguzim necha qatla kim joningda, yuzda xoli zulfi dutolaring. Yoshirib necha mani xasta din urgula mana naduri pari bu yibolaring. Asliyat boshqacha. Afarin, sog' bo'ling. Mana shu qizg'in nuqtada bugun sizga ko'p sovg'alar hozirlab ham qo'yganmiz.
şu didarını ko'rsangiz shodlanasiz degan maqsadda sizni bilgan va siz hurmat qilgan ijodkorlarni ham taklif etganmiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Shapalog'i Shirin Doira akamiz Elmurod Islomov bugun bizda mehmonda. Elmurod aka. El, dil, hol. Hammasi jo'ra. Hammasi jo'ra kim Murod? Murodimizga yetganlik. Salomatlik. Xush kelibsiz. Barobarlar yaxshi, rahmatingiz bilan yaxshi. Tolibjonga rahmat. Ha, rahmat. Salomat bo'ling. Tolibjonga salomat bo'ling. Qadirdonlar yetganingizga rahmat. Rahmat. Elmurod aka omonmisiz? Rahmat. Qarang, bugun qanaqa chiroyli onlar, haqiqiy xushvaqt bo'lyapti. Mana siz ham ko'p yildan beri endi ustozsiz baribir, ustozsiz shubhasiz. Juda katta san'at yo'lini bosib o'tib, katta darg'alari yonida ijod qilgan san'atkor sifatida ilk marotaba ko'rgan fursatingiz eslaysizmi Jo'rabek Murod? Jo'rabek akamni 35 yildan beri bilaman akamni. 80-yillardan 35 yildan ham ko'p. Shunda siz o'zingiz tug'ilgan, keyin tug'ilgan. Jo'rabek akam bilan ko'p konsertlarda, ko'p xizmatlarda birga bo'lganmiz. Keyin qolaversa, O'zbekiston kunlari Tojikistonda, Tojikiston kunlari O'zbekistonda bo'lgan. O'sha birinchi o'sha konsertlar kelganlarda borib, yonlarida bo'lib qadirdonmiz. Elmurod aka, siz hozir javob san'atkorlardansiz, zirak, tez anglaysiz, odamning xususiyatlarini farqlaysiz-u. Masalan, Jo'rabek Murodov deganda o'zlarini bir hali chorlov qog'oziga o'xshash bir fazilati yoki bir o'ziga xos jihatlari nimada deb ta'riflagan bo'lardingiz? Endi Jo'rabek akammi? Odam chellak bor Jo'rabek akammi? 35 yilda odam bilish kerak. Ko'pchilik bilmagan bir narsalarni deb o'ylayman. Jo'rabek akammi, men bilganim menga ham ustozlar. To'g'risini aytaman-da, sababiki Jo'rabek yo'q. Jo'rabek akam faqat qo'shiqchi emas bu. Bu haqiqiy inson. İnsan. Bulardan ko'p narsani o'rganish kerak. Avvalambor men bilgan san'atkorlarning ichida eng yuqori cho'qqi san'at, madaniyat yo'lida muomala, odobda Jo'rabek akam juda oldi o'rinda yuradilar. Men juda ko'p narsani o'rganganman. Ular sog' bo'ling akam. Shu tomonlarni yaxshi ko'raman. San'at muhim. Berilgan mahorat Allohdan, inoyat bu muhim, lekin odamgarchilik baribir birinchi navbatda. Endi yana bir narsani aytishim kerakki, ustozlar o'tishgan. Ko'p ustozlar o'tishgan, hamma gulsini bilamiz. O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham, lekin ko'prikni bog'lab turgan insonlardan bittasi Jo'rabek akam bo'ladi. O'zbekiston bilan. O'sha birinchi ko'rgan Jo'rabek Murodov hali ham Jo'rabek Murodov ekan. Keyin buni olqishlarini ko'rdik, Samarqandda ham bo'lgan olqishlarini ko'rdik. Qolaversa bu yoshda bu san'at bilan yurish har kimga ham emasda. Afarin. Nazarımda bir narsadan maylashmay. Elmurodjon aytdilar. Farqi nima? Men mani nimam dedi. Siz ishimga. Men ham ma'lum shuda, masalan 20 yil bo'ldi bu taron shartaronlariga. Birinchi buni men qatnashgan. Va 26 yil oldin 1 sentyabr istiqlol kuniga, mustaqillik kuniga men televizor Tojikiston kelib tabrik qilgan edim. Va buni qana 20 yillik qatnashdik. Bu safar hamma xalq artistlari chiqdi. Sahna salobatlashdi nazarimda, to'g'rimi? Bali, sog' bo'ling. Hamma, chunki yoshlar oliy janob biron gap yo'q, yaxshi. Bu yil xalq artistlari Qirg'iziston xalqimiz, Belarusiya, Qozog'iston, hamma O'zbekiston. Mana do'stim Sherali chiqdi, Ortajon, Otajonov, boshqa do'stlarim chiqdi. Xursand bo'ldim ularning yonida biz ham chiqdik. Am ey eşkiye bunu sinem ha hoş geldin. Azamat olma der gerdam. Can. Kaddı kalma ter gerdam. Can. Yürü be ki ya. Mamnuniyette. Şimdi hazır dostum Şerale çıktı. Şerale ki ya. Xalqimizni endi sevimli san'atkori biz o'zbeklar faxrlanadigan muhtaram san'atkor Elmurod aka mana hamkorlikda ko'p yil ishlashyapti. Mana shuncha uzoq yillar san'atkor bilan do'st bo'lib qolish uchun nima qilish kerak?
qanday bo'lish kerakki shu 10 yillar, 20, 30, 40 yillar do'st bo'lib, ahillikda, sobit, sodiqlikda qolish uchun qanday bo'lish kerak bu yoshlarga bir saboq tariqasida? Jo'rabek aytsin qo'shiqki do'stlar birdi bizdi zamon. Kerli xona surudiki har shaboya jo'rajon. Bilasizmi? Endi Allohdan bo'lish kerak bu. Yurak toza bo'lish kerak. Alloh quyosh, oftob, quyoshmi? Mahtob, oy, suv, havo hammaga bepul beribdi, a? O'zbekchaga bepul. Shunday, shunday. Ha, shunday berdi, a? Ha, biz bandasik, bizga nima qo'yibdiki biz bir-birovni hurmat qilmasak? Xolijon. Biz toprağdan bulgan, toprağ bulup ketemiz. Şu az yine vaxtge bir avını hürmat kısak, Allah buyurgan ne kılamız. Şehirli uzun yolu. Artıkcan uzun yolu, bu muradaki uzun yolu. Bizde Zafar Nazım'ın uzun yolu. Jo'rabekim uzun yolu. Bir-birimle dost bulsak, bu ilk halklar dost buladı. Jo'rabek aka haqsiz. Chindan mana shu o'rinda shu san'atimiz darg'asi Sherali Jo'rayev. Shunga kelchiriz. Ey afarin. Bayram bayram bo'lsin mayli. Mayli. Tojikiston o'g'lidir men, o'zbekim gufta pisar. Rost go'yam har kadomi, sevgilimdir jon qadar. Ona deb aytsam birovin bittasi menga padar. Hamchidu chashmi siyoham, ikki xalqam mo'tabar. Mehr yoldaşlar vücudan parlagan şamsı kamer. Aferin. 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 Kalbeke, şu yaşta canlı ettiler mi ya fena giremem ha? Bizim mutakaslarımız var bunu. Tekşiri kurmamız. Tekşiri var. Fena giremi indi biz ne mekhal yapız? Organ yapız. Organ yapız. Bazı İslam koyu mikrofon beti ayta uğradı biz isimizden gidiyoruz. Kişi şarkı taramalarda kıynelmediniz mi? Yok, hepsi sakıldık. Peki yaşlar gibi muvaffak ya. Aman, aferin. Ve öyleyim ki bana şu kızgın noktada yine bir mekmanlı davraya taklif etişimiz gerek. Hoş hali, sohbet devamında benim bir şagirdim var. Menge şu til bu arasında, icat bu arasındaki maslahatlar bile kumaklaşadı. Halicam, keçer edin, ben salbiye kadar bir şeyle kıl yapmam da. Dostluk için bir narsa buldu. Şu 5 yıl oldun, New York'ta ben şu gaplik aytgan edim. Vladimir Salavayov. Şu yerde oturgan edim. Yaxshi dostumuz. Şu yakında, şu ben şu yerde bütün dünya sanatkarları, memurlar. Ben aytdim ki, bir narsani sezdim ki, çelevichizm bo'lsa qanday bo'lardi. Bilasiz mi? Qayerdan bu chiqdi menga? Çelevichizm. Ha, menga qayerdan chiqdi? Mana bu ashulardan chiqdi. To'r qator aytsam olamiz? Demo. Hozir. Hozir. از هر گونه گری ها در زبانی مادری زرگری سوداگری غارتگری اغواگری هر گری یک حس دارد یک عمل یک جاذبه لیکن از جمعی گری ها قانم است از آدمی لیکن از جمعی گری هست بهتر است آدم گری انا مو چلوه چیزیم آدم گری انا شو من شو آدم گری که منی خرم آدم گری بار که طالب جان ازبکستان تاجکستان عربستان باشق رئیس بلگدان آدم گری انا شو چلوه چیزیم شو خدا خالصه
yaxshi bo'lapti, kundan kun yana yaxshi bo'ladi. İnşallah, inşallah. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Qadrli do'stlar, mana shu qizg'in nuqtada ustoz boya mana shu ma'naviy ko'prik vazifasini ado etishda, demak menga ham ijoddan, ham tildan, tarjimadan ko'p ko'maklashadigan shogirdim bor dedilar. Ustoz bilan shogirdni uchrashtirib qo'ymoqchimiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ajoyib xonanda va sozanda Ahmadjon Dadayev bizda mehmonda. Ahmadjon aka keling. Aka xormang. Xush kelibsiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Shomurod Dadayev ham o'tiribdilar. Bizi qavatimizga olaylik, qavatimizga. Yaxshi sostab bo'ldik endi. Xush kelibsiz, Ahmadjon aka. Ahmadjon aka bu shogird, butun O'zbekiston shogirdlari, hamma viloyatda. Masalan Samarqandda Mardonjon, Hasanjon, yaxshi Farg'onada Raimjon, hamma joyda bor. Bu nima gap? Bu faqat bu ham do'stlik. Do'stlik. Sog' bo'ling. Ezgulik. Ezgulik. Ahmadjon aka. Labay. Shodon ekanligingiz aniq. Juda ham. Tolibjon avvalambor mana shunday nima deydi? Uchrashuvlarni tashkil qilganingiz uchun, taklif qilganingiz uchun rahmatli aytamiz. Va ustoz ustoz Jo'rabek Murodov bilan suhbatiga bir 5 daqiqa suhbat qilsam deb orzu qilganlar, o'zingiz bilasiz qanchadan qancha, to'g'rimi? Ahmadjon aka, anglashmasam shu bolaligingizda Jo'rabek ham qo'shiqlarini kuylab ijodni boshlagansiz. Deyarli men 80-90% ustozni ashulalarini aytib, shu televizordan, radiodan ko'rib, radiodan, televizordan ko'rib o'rgangan. Ijro qilib shu darajaga kelganmiz. O'zingiz ham o'xshab ketasiz nazaringiz, ha? Onam rahmatlik aytardilar, "Sen Jo'rabekka o'xshaysan." O'shaning uchun Xudo xolasa shu ustozni etagini mahkam ushlashga harakat qilgan degan onam. Davralarda qator ijodiy asarlaringiz bilan birgalikda Jo'rabek akamni qo'shiqlarini ijro etganingizni ko'p guvohi bo'lganmiz. Keyingi mana suhbatimizni yana ham jonlantirishga bir savollarga asos yaratish uchun o'sha ijrolardan birontasini eshitdik. Ustoz ruxsat bersalar, sizni repertuaringizda birgalikda yana bitta beodobchilik. Kamoliddin aka, "Men oshiqi bechora o'lyor ishonmaydir." Ma aytgan de o kishining ashularini. Keyin Namanganda yubileyda bitta narodni artistga aytadiki, "Kamoliddin aka, shu Jo'rabek Murodovni ishonmaydim, ne aytib beray." Voyda. Menga katta konsert bor edi Toshkentda, kelib bir kishi, "Jo'rabek aka, shu Sherali akani shaboyamni aytib bering." Xo'p dedi. Bundoqli gaplar yo'q. Bir kishiga shu yaxshi ashular o'tursa 12 bo'ladi. Yarashsa. Ofa. Yarashsa, yarashsa shuni. Shu yarashadi Ahmadjonga. Salomat bo'ling. Ustozni bir ko'p davralarda aytgan gapini men shu qalbimda saqlab yuraman. Agar xotiralarida bo'lsa, men bir eslatmoqchiman. Ahmadjon, agar o'zbek bilan tojik shu asarni ijro qilsa, bir xil chiqadi. Va aytadilar-ki, nimaga masalan o'zbek xonandasi yoki sozandasi bir asarni ijro qilsa, tojik sozanda xonandasi dod deydi, maza qilib yuboradi. Yoki teskarisi. Durus. Bu nimadan dalolat beradiki, men o'ylaymanki, bu tojik bilan o'zbekni ajratish umuman mumkin emas. Bu qonu qarindosh. As qadim tojik va o'zbek et bilan tirnoqdir. Qon qarindoshlik shiorish, qo'lida bayroq qirir. Bir-birin mehmonga chorlab yo'lida mushtoq qirir. Bu shundoq gap. Bor gap. Ha, bali. Yurakda yaqinlik bor-da, tuyg'ularda mushtaraklik bor. Hozir shuni his qilaylik bo'lmasa qani? Ha, yaxshi, yaxshi. Bu go'zal ananamiz bor-ku, ustoz shogirdlar. Go'zal. Şeker gerdan
اگر آخون شود تا یک پسر مثلی پدر گردد پدر از شوق دل در کو دکی دستی امیدی در پیری پسر دستی پدر گیرد با امیدی در پیری پسر دستی پسر گیرد آفرین آفرین سلامت بولین سلامت بولین گوزل نصیحت این ده جوره بیکه طبیعی سوال تغلد ده بو خود اشرادن که این فرزندلاریز شو نصیحت که خلاص حالی یپتیم شخصا جان بیک حق ده سارا ماخشمز ایجاد قنده سزی کوینیز تولی یپتیم سنتنی کتا درغه صفت ده فرزندیز ایجاد ده این دی حاضر یاشتلر بطن دیرنیاده بیر خلکت یپتی الهیم احمد برسونی انصاف برسون یاشتلر گن Bizi... Arzanlarımız Türk'te oğlum var, Allah'a şükür. Nebire, ebire var bizde. Sizlerden şükürle yetkisin. Hemesi avazı var. Hemesi Ali Cenab, ne ben? Sluh. Çöle diyem, kamgam. Fakat bir mertebe hamelerini ne ben kılıp, ettim ki, sanatkar bu sanki bu asan iş imez. Adamlar öyleydi ki bu asan değil mesela. Agar mandan zo'r bo'lsangiz, bo'linglar. Ha, ne yo'q, rostanda. Bu masam qiyin deb. Jonibek bir narsasi yaxshi bo'ldi. Avval men sal xafa bo'lgan edim. Men o'yladimki, mana ashularimni aytadi, klassik tamom deb boradi. U estradani nima qildi? Zamonaga qarab. Men avval xafa bo'ldim. Keyin xursand bo'ldimki, o'zini yo'lini topdi. Doğru mi? Şu mani. Şimdi ben Jürgen Paytim'de Johnny Bey'ini obirardım da 6 yaşında o Amerika'da İsrail'den başlandı. Aşırı açtı. O görürdüm köçede kuru adamlar Assalamu aleyküm Jürgen Bey Murodov oğlumla Johnny Bey'imle ket yaptı. Hazır Allah'a şükür bizge birge borsak Johnny Bey Murodov otasıyla bor yaptı. Allah güzel, güzel, güzel. İnternet tarmağı da bir gün icadizme kızıqamız sağınıp görsek sahnede Jorabek Muradov, Jonibek Muradov bilen bir gelikde yarıştılam Zulayho. Raksı da Tojikiston halk karşısında Malika Kalantarova. İcra etkenek kurduk. Darakı şu bolaligimizden sizlerde bir tandemde kurardık da Malika Kalantarova bilen. Kuruşasız mı? Ha yakını New York'a Türk gün oldu kurdum. Salama indim ben. Ben karızdar da, bütün Uzbekler, Tojikler, New York'da, İspanya'da, kıyırda varsam, siz biz dinamımızdan salam edin, şifrelerini namıdan salam. Biz... Toşkan, internet... Keçir-i Samarkan, Toşkan, Bukhara, Duşanbe deyip yığılıydı. Yığılıydı, vatan da, şimdi şeyde tığılganlar, katta katta sanatkarlar, sağ olun. Bu vatan, bizi Osiyo'nu Tangri quyoshli qilib, mehrli qilib yaratib qo'yganda, buni mehrsiz aytganda, tekin tushadigan mehr bu ilohiy bir go'zal ne'mat. Shuning uchun bu Alloh suygan zamin. Biz muraqqosa dedik, ashulachi dedik, lekin qush qanoti bilan muzikantlar bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi, muzikantlar uchun ham. Rahmat. Sog' bo'ling. این عاشقی بیچاره اول یار ایشان میدور حقیقی دادگر پاره اول یار ایشان میدور این عاشقی بیچاره اول یار ایشان میدور حقیقی دادگر پاره
har yor ishonmaydi. Yori xush kelam Zulayho, aziz dilam Zulayho. Yori xush kelam Zulayho, aziz dilam Zulayho. Bavarna kim kiladay, astagfirullah Zulayho. Bavarna kim kiladay, astagfirullah Zulayho. از چشماش مگو از میمیناش مگو از نگاهاش مگو از قد بالاش مگو چی قدر دل براش سرگردانی آمگو و چی قدر دل براش سرگردانی مگو یاری خوشگیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا یاری خوشگیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا باور نکن کی لازی استغفیل زلیخا Varnakim kilazay, astagfirullah zulay. Dostlar hiç kim beni diyordum ayrılmasın. Dostlar hiç kim beni diyordum ayrılmasın. Uylasam şu dilberim makarga okşaydı ki Uylasam şu dilberim makarga okşaydı ki Kadirli dostlar, hürmetli mehmonlar, ortiqcha ta'rif tashbihga söz aciz halkımızın suyukli san'atkori, el ardog'idagi ustoz, Tojikiston xalq artisti Jo'rabek Murodov. Bugungi tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz Jo'rabekka. Ta'kidlaganimizdek, mana shu ikkita xalqning do'stligi borasidagi qilayotgan xizmatlaringizga hamisha omad yor bo'lsin. Manavi ko'prik sifatida sizni uzoq yillar sog'lom, salomat, ko'rkam, baxtli ko'rishni istaymiz. Farzandlaringiz baxtiga, san'atsevarlar baxtiga, Tojikiston, O'zbekiston, butun sharq, butun dunyo shinavandalari baxtiga salomat bo'ling. Rahmat azam. Qolingjon, salomat bo'ling. Xush xushvaqt. Ko'p dushanbay baxt beramiz sizlarga sog' bo'ling. Rahmat. Qadrli do'stlar, Nargiza xonim sog' bo'ling. Shomro jamon bo'ling. Ahmadjon aka yana bir bor xush kelibsiz. Elmurod aka, san'at sevarlar baxtiga omon bo'ling. Jo'rabek aka, yana bir bor ta'zim, boshimiz yerga tekkuncha sizga ta'zim. Do'ston joni bo ham budan g'animat. Yak lahza shodim masrur, beg'am budan g'animat. Ozoring, ozoring.